Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Demak, bugun sizlar bilan birinchi dars 3-chi qismda joylaymiz, bo'lmasa. Bugun siz bilan birinchi dars 3-chi qismi haqida gaplashamiz. Endi unda o'sha fonetikani mantiqiy davom etsa ham bo'ladi, lekin mantiq fonetikani o'zi emas. Unda umumiy gaplarni gaplashamiz bugun birinchi darsda, demak 3-chi qismi bo'yicha. Demak, birinchi haligi modda, qarang, yangi narsa kiritilgan 5-chi sinf darsligiga. Ya'ni 15-chi modda O'zbekiston Respublikasida yashovchi shaxslar ismi, otasining ismi, tarixiy an'analar ismini, demak, tarixiy an'analar asosida yozish huquqiga egadirlar deyilgan. Bundan nima xulosa chiqadi? Misol uchun bizda bo'ladi-ku, farzandlarini o'zini turli xil ism qo'yishmoqchi bo'ladi, O'roqboy deb qo'yishi mumkin yoki hozirgi paytda Messi, Ronaldo deyishlar juda urf-odatiga kirgan. Aslida bu narsalarga davlat 15-chi modda bo'yicha ota-onanishiga, misol qo'pol qilib aytsak, aralashishga haqqi yo'q ekan. Davlat o'zi bevosita 15-chi modda bilan aliga qilib qo'ygan, mustahkamlab qo'ygan. Bu bitta tarafi, lekin endi sal madaniyat bo'lishi kerak. Insonlarda qonun bor ekan deb, qonun bo'yicha har doim ham aynan shu qonunga bo'ysunaman deb o'g'lining qizini ism turli xil atash shart emas. Lekin har holda bu aytgandek biz uchun bari vazifamiz o'tish 15-chi moddada hamma o'zining otasining ismini tarixiy an'analar asosida yozish huquqiga ega. Xohlasa tarixiy an'analar chiqib ketishi ham mumkin. Bu bitta holat. Keyingisi demak do'stlar, grafika haqida gaplashamiz. Grafika nima? Grafika bu alifboni o'rganadigan bo'lim hisoblanadi. Demak, sodda qilib aytganda grafikada bu alifbo o'rganiladi. Alifbo bilan alifbeni farqini bilasizlar, do'stlar. Alifbo deganda bu bevosita o'sha A, B, C, D, A, B, D, E, F, H, K, Z 29 ta harf nazarda tutilsa, alifbe bu kitob hisoblanadi, buni bilasizlar. Endi qarang, o'zbek tilida boya birinchi, ikkinchi darslarda gaplashdik, unliklar va undoshlar tasnifi haqida. Unliklar tasnifini bilasizlar, undoshlar tasnifidan ham xabaringiz bor. Endi qarang, undoshlar bevosita o'zi harf bilan tovushni farqi bor-da. Tovush aytiladi va eshitiladi. Harflar yoziladi va o'qiladi. Bevosita shunday tovushlar borki, yozilishi bitta harf, shunday harflar bor, shunday tovushlar borki, yozilishi bitta harf bo'ladi. Misol uchun biz V deb aytsak, uni yozilishida bitta harf, A deb aytamiz, bitta harf, E deb aytamiz, bitta harf, D deb tovushini talaffuz qilamiz, D deb, demak, bitta harf yoziladi. Lekin shunday tovushlar ham bor ekanki, ular bitta tovushni bersa ham, ular yozuv jihatidan, harf jihatidan ikkitani berib qo'yadi. Misol uchun sh, ch, ng. Bular shuning uchun ham harfiy birikmalar deyiladi. Ya'ni biz sh deb aytamiz bitta tovush, bular s va h ning birlashmasi, ch deb aytamiz tovush sifatida, harf sifatida esa ruscha s va h ning birlashmasi, ng deb aytamiz n va g ning birlashmasi ni hosil qiladi bu demak harflar. Keyingi joyga o'tamiz, nutq a'zolari haqida gaplashamiz. Do'stlar, nutq a'zolari nima? Nutq a'zolarining muhim tarafi shundaki, nutq a'zolari insonning nutqini, ya'ni talaffuz qilishga yordam beradi. Sodda qilib aytganda, o'ylagan fikrini birorta gap orqali berishga yordam beradi. Va 9 ta nutq a'zosi bor. O'pka, tog'aylar, unpaychalari, og'iz bo'shlig'i, bo'g'iz bo'shlig'i, burun bo'shlig'i, til va tishlar. Bunga juda urg'u berish shart emas, bu juda ham sodda va oddiy narsalar. Faqat bitta narsaga e'tibor qaratishni so'rardim. E'tibor qiling do'stlar, bu yerda qo'l yoki quloq yo'q nutq a'zolari sifatida, to'g'ri? Siz aytishingiz mumkin, quloq yo'q bo'lsa qanday eshitiladi deyishingiz mumkin. Nutqni talaffuz qilish bu boshqa masala, uni eshitish esa bu boshqa masala hisoblanadi. Bizda nutq a'zolari, ya'ni nutqni hosil qiluvchi a'zolar kerak. Quloq esa nutqni hosil qilish uchun yordam bermaydi, to'g'ri? Nutqni eshitish uchun yordam beradi. Lekin bizga nutqni eshitadigan a'zolar emas, nutq a'zolari muhim hisoblanadi ona tilida. Keyingi holat do'stlar, qarang, kirish imtihonlarida ko'p tushgan bu narsa, nutq tovushining asosiy vazifasi nima deydi? Nutq tovushining eng katta va asosiy vazifasi so'z ma'nolarini farqlashdir. Misol uchun, qarang, bor, ber va bir so'zlarga e'tibor qilsangiz, birinchi va uchinchi harflar bir xil, biri, biri, biri. Faqatgina o'rtada O, o'rtada E va o'rtada I unliklari ishlatilgan. Va bu yerda nutq tovushining asosiy vazifasi so'z ma'nolarini farqlashligini shu yerdan ham ko'rsa bo'ladi. Mana bor, ber, bir so'zlar bitta donagina tovushdan farq qiladi, lekin butunlay boshqa ma'nolarni bildiradi.
Bu birinci cihatı, ikinci cihatı muhim tarafı şundaki, ular fakat ünlülerde rol vermeydi, ünlülerde ham bir vasıta tavuşlar mananın farklılaşmasını atkılışı mümkün. Misal üçün, mart bile mart yeti bakıları yanında siz, t bile d deyen bir vasıta söz manaları bitti tavuşlar farklılaştı ve ular umumun başka manalarını bildirdi. Xo'p, endi qisqacha alfabet alfografiya bu haqida alfografiyaning 82 ta qoidasi bor. Hozirgi paytda endi tasdiqlangan kitoblar ro'yxatida alfografiyaning 82 ta qoidasidan ayrimlar berilgan xolos. Endi agar imkoniyatga qaraymiz, darslar to'g'ri joylab bo'lgandan keyin balki o'sha 82 ta qoidani ham bir chekadan balki o'tib beramiz. Jami 7 ta bo'limda o'rganamiz. Alfografiyada nima o'rganiladi? Nom me'yori, ya'ni so'zlarni to'g'ri yozish o'rganiladi. Alfabetda to'g'ri talaffuz me'yorlari o'rganiladi. Bu bo'limlarni hozircha borligidan bilib turinglar, keyin ularni demak mukammallashtirib o'tishga harakat qilaman. Endi qarang, o'zbek tili shunday, o'zbek tili emas, barcha dunyodagi tilning muhim tarafi shundaki, ular har doim ham aytilganidek yozilavermaydi so'zlar. Yoki aksincha yozilganidek aytilavermaydi. Ularning bevosita aytilishi va yozilishidan farq bo'lishi mumkin. Xususan ayrim tovushlar sifatida ko'rib chiqamiz. Masalan, zamon, hamon, bahor so'zlariga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, bu yerda a'lar yozilgan, lekin ular eshitilgan paytda o kabi talaffuz qilinadigan. Misol, zamon, hamon va bahor so'zlarida aytilgan. To'g'ri, hozir talaffuz paytida bitta shu so'zni o'ziga urg'u bersangiz qiyinroq, ayga o'xshab aytiladi-ku, lekin ularni bevosita gap ichida qo'llagan paytingizda a'ning o'ga monop aytilishi kuzatiladi. Bundan tashqari okean va konsert so'zlarida o yoziladi, lekin aytilishida esa o ayga o'xshab aytiladi. Okean va konsert deyiladi. Va pomir so'zini ham 5-sinf mualliflari berishibdi. Endi men qanchalik bu fikrga qo'shilish, qo'shilmasligim deyarli ahamiyatga ega emas, chunki kitob muallifi men emas. Lekin salgina e'tirozim bor. Pomir so'zini endi har holda pomir deb aytilish holatlari menimcha kam bo'lsa kerak. Nega aynan shunaqa pomir so'zini o unlisini xuddi konsert va akanga o'xshab a kabi pomir deb aytiladi deyishganiga tushunmayman. Lekin bizda bitta sistema bor, ya'ni kitobda xato berilgan bo'lsa ham o'qishga kirish uchun asos vazifasini shu kitoblar bajarganligi uchun noto'g'ri narsani shunaqa qabul qilish uchun qilishga majburmiz. Test ichayotgan paytda umumiy holatda esa o'zimizning fikrimizda qolib, pomir so'zini bemalol pomir so'zini hech kimga narsa demaymiz. Lekin kirish imtihonida pomir so'zini o kabi eshitiladi deb olinglar do'stlar, maslahatim shu. Tonna o'rgan so'zlarni ko'ryapsizlar, o yozilgan o kabi eshitilyapti. Termiz, direktor, turmiz so'zlarida o yozilgan, lekin iga monop eshitilyapti. Qaranglar, termos emas, termiz, direktor emas, direktor, turmoz emas, turmiz kabi eshitiladi. Xo'p, bilan bir kir so'zlar desa, i unlisi bilinar bilinmas talaffuz qilinadi. Xususan, misol bilan, misol uchun bir, kir demaysiz-ku. Bevosita gaplarda qo'llagan paytda bilan, bir va kir kabi so'zlardan ishlatiladi, do'stlar. Kunduz bilan qovun tovuq so'zlari desa, u ko'rinib turibdi, u yozilgan, lekin talaffuz desa i kabi eshitiladi. Misol, kunduz emas, kunduz deymiz. Qovun emas, qovun deymiz. Tovuq emas, tovuq. Bu muammolarda pomirga o'xshagan muammo yo'q, boshqalarda faqat shu pomirga mana chizib alohida ko'rsatib qo'yaman. Salgina dikchagina, demak, e'tirozimiz bor muammolarga. Ta keyingi savol do'stlar, o'zbek tilida endi oldinlari qator undosh unli degan narsa bor edi, qator unli. Hozirgi paytda qator unli 5-sinf 2020 yilda yangilangandan keyin qator unli degan atama chiqib ketdi unlilar qatoridan. Ularga o'rniga ketma-ket unli atamasi kiritildi. Ketma-ket unli nima degani? Ketma-ket unli degani so'zning o'rtasida ikkita ikki xil unlini yoki bir xil unlini ketma-ket kelishiga aytiladi. Misol uchun muallim so'zida u bilan a, savoda so'zida a bilan o, soat so'zida o, a, oila so'zida o i hisoblanadi. Bir xili ham bor ekan, bir xil mana yozib ko'rsataman. Misol mart ba a bo'ladigan bo'lsa mana shu a ham bevosita ketma-ket unli hisoblanadi. Oldinlari qaytaraman. Oldinlari taxminan bundan 3 yil oldingi, 2 yil, 3 yil oldingi qoidalar bo'yicha bular ketma-ket unlilar emas, qator unli deb aytilgan. Esdan chiqarmanglar, kerak bo'lib qoladi. Va bunaqa so'zlar bizga sof o'zbekcha so'zlar emas, bular arab tilidan kirib kelgan bizgacha. Bizga tilga arab tilidan kirib kelgani uchun ham bilasizlar, boshqa tildan kirib kelgandan keyin so'zlarning talaffuzida biroz qiyinchilik tug'iladi. Bizda endi qiyinchilik juda bo'lmaydi, lekin o'sha so'zlarni xuddi shunaqa talaffuz qilishda boshqacharoq o'zgachaliklar kuzatiladi. Xususan,
Muallimni ma'lum deb talaffuz qilamiz. Demak, saodatni saodat, soatni soat o'rtasiga r qo'shib aytamiz. Oilani y oila qo'shib aytamiz. Mana buni soat so'zini va soat so'zlarini bevosita oldin eski ma'lumotlarda bor edi. Xususan, misol uchun soatni tarkibida agar o'rtasiga g qo'shiladigan bo'lsa, bu Farg'ona shevasida soat deyiladi. Toshkent shevasida esa g o'rniga yumshoq h qo'yilib soat deb aytiladi. Soatning nechchi bo'ldi deb aytiladi. Bu ham eski ma'lumot, hozir birda 5 dan chiqib ketgan, zarar yo'q, buni qo'yasiz. Demak, bugungi oxirgi demak fikrim, demak umumiy holatni oladigan bo'lsak, o'zbek tiliga boshqa tillardan kirib kelgan tillardan o'zbek tiliga boshqa tillardan kirib kelgan so'zlarni talaffuzi va aytilishida demak farq bo'ladi. Do'stlar, bugungi mavzu shu. Demak, sizlarga ozginagina savolga yordam bo'lgan bo'lsa, biz xursandmiz bundan. Bu ishlar hammasi savob uchun qilinayotgan ishlar. Xudo xolasa biz orqali ona tildan salgina bilim olgan bo'lsangiz yoki salgina ona tiliga qiziqadigan bo'lsangiz, biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Salomat bo'linglar.